assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, bugun men Kobulda yana bitta muammoga duch keldim. Buni ko'pchilik bilsa kerak, lekin sizlar bilan bo'lishgim keldi. Hop, orqada masalan orqa sedinida yosh bola o'tirsa, buni yopib qo'ysa, buni ochish juda ham oson, mana aytdi. Kirib chiqadigan bo'lmaydi buni qulfi. Buni yopib qo'ysangiz yosh bola, masalan aqlini tanimagan yosh bola, bu ochib nimadir qiladi. Xo'p, shuna paytda detskiy rejim degan narsasi bor bu. Nima eshigida mana. Eshigida qarasalaring, mana shu yerda detskiy rejim bo'ladi. Mana bu tomonga surib qo'yilsa, masalan, eshik yopildi. Mana yopilgandan keyin tashqarini ochilaveradi, lekin ichkaridan ochilmaydi. Mana ichkariga o'tirib turib ochaman, ochilmaydi. Foydasi yo'q degan umiddamiz.